Nimaga ertalabdan beri po'xta ishini qilyapmiz? Ha, bo'xti ishidan boshqa narsaga yaramaganingdan keyin qilasanlar-da. Qilmaymiz, jonimga tegdi. Sassiq bo'lsa ham qilasanlar. Qishda isitib o'tirishni bilasanlar sandalda hammang. Aka, bu tez qilib tashlaylik. Akalar, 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 singlimizni xafa qilishdi. Yana ulgurmadik. Nuqul bizlardan oldin o'rtashaveradi. Молодец, солнышко. Ashit kayfda ana. Dadajon, tort pishirdim. Oh, ona qizim rosa shirin tort pishiradi-da. Akalangni ko'rmadingmi? Yeb ko'ring, ko'rmadim. Rosa shirin ekan, o'zing yever, akalang qayda ekan? Yeng dedim. Ha, ona qizim erkaliging yoqmaydi-da. Loydan ham shirin chiqar ekan tort. 3 kundan beri loy yeyapman. Oshmasin. Nima uchun man qilishim kerak? San ishing bo'lgan aka, o'zing tozalasan-da. Нет, bu солнышко emas. A, kim qildi unda? Opa, chochimni o'rib qo'y. Opa, aka bo'ladi. Aka, chochimni o'rib qo'y. Asabimga tegma, nima qiz bola ko'ryapsanmi? Bor o'rtalaymi oyna. Tur yo'qol. Rahmat, opa. Arzimaydi. Opa? Ha, yedingmi? Miyani qatig'ini chiqarma, ma'rib, qaytar dunyo ko'rasan hozir. Hopa. Dada, 6ga yuring, 6ga. 6ga? Qalay yedingmi sen ham? Yashaver o'g'lim. Ye, Shahlobek, sen qayda urganding bu o'yinda? Yo'q, sen urganmagansan, ma'qut. Senga mana shu yaramaslar o'rgatgan tekinxo'rlar. Boshim egay bolaligim, beboshligim, ko'zimda bor yoshim to'kay sog'inganda bolaligim. Hozir shunday qilib bostiraman, umuman yutolmaysan. Mazasi bomba, ha? Bostir. Ha, yaramasa sanlar darsga kirmasdan o'yin o'ynab o'tirganinglarni. Ustozga aytib beramiz. To'xta, Ey, oyog'ingni artib kirlaring. Biz artganmiz bo'pti. Bu kiramiz, bo'ldi shunday. Mol. U tepganni qara. Shahboz sochini ko'rdinglarmi? Kosa qo'yib aylantirib olganga o'xshaydi. Voy, erkin bodring kelib qo'ygan. Sekinroq gapiring, bizga xalaqit beryapsanlar. Qo'rqasan. Nuqul, ha. Ey, Shahboz, sochimni tortma. Qara, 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 manki zo'r. Yo, maniki zo'r-ku mana. Yo'q, Shahbozniki zo'r. Ey, manki zo'r edi. Maniki zo'r-ku. Hozir yana aylantiraman. Aylantir. Chiqolmading-ku. Men birinchi o'rtaga tushaman, hozir. Man tushish. Qizlar, to'xtanglar, biz ham o'ynaylik, sizlarga oshi popi pop beramiz. Juda ham mazali. Yesang og'zingda erib ketadi, zo'r. O'zimizda ham bor, rahmat. Bor, tashing ter. To'xta, biz ham o'ynaylik. Sizga bosyapsan. Shahlo senga tegdi. Tegani yo'q. Yo, tegdi-ku. Tegani yo'q, shuncha odam ko'rib turibdi. Shahlo senga tegdi-ku. Hay, tegdi bo'lsa chiqaman. Et boshqatdan o'ynaylik, men chiqib ketdim. Звонок bo'ldi, ketdik, bo'linglar. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Katakdan chiqmay yoz katakdan. Chiqqan yo'q-ku. Katakni ichiga harflarni qisib yoz. Sinif bo'lmaydi, sinf bo'ladi, to'g'rilab yoz. Ruchkani tishlama, g'ajima shuni kuchuk. Daftaringni nima ichsin? Olib kel qo'lingni. Olib kel. Qo'y. Qo'y. Yum, yum. Shuni tiqib yuboraman og'zingga, yum. Ey, tandirni yoq, non yapaman. Bo'ldi, men yo'qaman. Men yo'qaman. Zo'rgina olibdi. Rezingda yoqdingmi? Bo'lmasa yonmaydi-da, ona. Ha, ular tentak nonga hidi o'tiradi-ku. Yo'qolmasa yo'qolmayman de. Yo'qolmayman. Yo'qasan. Bu yoqqa kel. Yo'qasan hozir shuni. Esmeralda en tus ojos. Sonlar darsing qilganmisanlar? Ha, qilganmiz. Tur, mollaga qara. Shamollaysan kuchuk. O, sovuq emas, iliqroqday bu. Agar kechqurun oyog'im og'ir desalaring, urib o'ldiraman. Sen ham yirtilganmi aka? Ha, ketdik, onamlarga aytamiz, yangi olib beradilar. Davay. Ona, patinkam yirtilib yangisini olib bering. Olganimizga bir oy bo'lgani yo'q. Shuni ham darrov yedingmi, yemita? Yo, maniki original, buniki aytib yirtilgan. Originalda olib bermagansiz menga. Bu yirtilmasdi shu. Nima qilishim? Pomidor qoqilari piyoz setkaga solib, cho'ntakka olib chiqib qo'ylaring. Bo'ldi, xo'p. Yema, orqamda ham ko'zim bor. Baxki mana bu tappilarni chiroyli qilib terib qo'ymaydigan. E, man qo'lim sasiydi. Ha. Cher. Chiroyli qilib ter. Latofatli bo'ldi mana. Mishig'ingni oqizmay ekan. Darmonni ko'tarib nariyoqqa borib qo'y. Ko'tarolmayman, og'ir bu. Xola, oyimlar bozorga ketdilar, shunga kechgacha sizlarnikida turib turar ekanman. Aylanib ketay qizim, o'zim kelin qilaman siz aylanay. Marg'ibani qizi supurgini olib keldi topib. Xo'p. Supurgim olib kelim. Men qidirsam supurgi yeri tagidan bo'lsam topilmaydi, a? Onam man uylansam xonsaroydan uy olib hammalaringizni olib ketaman o'sha yoqqa. Ha. Man karatega boryapman. Mana bu menga bo'ladi. Hozir beraman. Bu sanga man buni teshib beraymi? Sipaman. Qarama, bu og'ir ekan, bunisini ber. Man Ey, qani sanlar, a, qayerda yur? Shumg'iyalar bu yoqqa kel!